Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Azizlar, Yaratgan Robbimizga shukrlar bo'lsin. Jonajon, aziz O'zbekistonimizda oxirgi yillarda juda ham go'zal islohotlar amalga oshirilmoqda. Xususan mo'min musulmonlarimizga yaratilayotgan sharoitlar, ularni haj va umra amalini qulay, ko'p adatda ado qilishliklariga yaratilayotgan sharoitlar tahsinga loyiq. Bu yilgi 2018 umra ziyoratiga yurtimizdan 10 ming mo'min musulmonlarimiz bu ulug' ibodatni ado qilishlik imkoniyatiga ega bo'ladilar. Xususan bahorgi mavsumda Madina Munavvarada ziyoratchilarimizni kutib kuzatish vazifalarida turibmiz. Kelayotgan ziyoratchilarimizni ularga yaratilgan sharoitlarga mamnun ekanliklarini o'zlari duolari bilan tillarida tashakkurlari bilan izhor qilibdilar. Mana shunday bir go'zal pallada biz kuni kecha yurtimizdan yana bir xush xabarni eshitdik. U ham bo'lsa marhum ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhi haqlarida muhtaram prezidentimiz masjid bino qilishligi to'g'risidagi qarorlari. Ko'pchilik mo'min musulmonlar shogirdlari qatori biz ham bu xabarni, xush xabarni eshitib, ko'zimiz quvonch yoshlariga to'ldi. Qo'limizni yaratganni dargohiga ko'tarib duo qildik. Hozir janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning muborak qabri shariflari ravzai muboraklar yonlarida duolar qabul bo'lishlikda shubha qilinmaydigan bir makonda turibmiz. Duo qilamiz. Avvalambor yaratgan Robbimiz yurtboshimizni umrlarini uzoq qilsin. Tan jonlarini sog' qilsin. Xalqimiz, mo'min musulmonlarimiz haqida qilayotgan bu ishlarini huzurini ham ko'rishliklarini Alloh nasib etsin. Umidlari yana yurtimizdan Imom Buxoriy, Imom Termiziy, Naqshbandiy, Abu Muin Nasafiydek zotlarni chiqishligini Allohim nasib qilsin. Va mo'min musulmonlarimiz barchalarimizga bu yaratilayotgan sharoitlar, imkoniyatlarga, bu ne'matlarga shukrni ham qilishligimizni Alloh nasib etib, Alloh hammalarimizni to'g'ri yo'lidan adashtirmasin.